WhatsApp bolalar. Bugungi videomizda biza PUBG Mobile'da TDM'da pro bo'lishni o'rgatamiz. Uning uchun do'stimni ham olib keldim. Salomlashing. Qanday salomlar? Kim nima? Videoga chiqding, tez bo'l salomlash. Do'stlar ko'rmay. Hammaga salom bolalar. Sizlar bilan Faker Nurshayda yaqinda nomini o'zgartiramiz. Endi fishkalarga o'tamiz. Birinchi fishka. Bunda biz mashnaqa turib oldingiz. Ya'ni mana keldingiz. Endi mana shu yerda odam chiqib qoldi. Siz bitta orqaga qaytishingiz yo'q, boshqa joyga yurishingiz mumkin emas. Bu yerda siz mana shu yerda tez harakatlansangiz, siz raqibni otib o'ldirishingiz mumkin. Masalan, hozir men o'ldiryapman, o'zir dicha qatyapti. Siz shunaqa joyda qamalib qo'ygan bo'lsalaringiz, mana shu yerdan otib hit berib yedirib qo'yishingiz mumkin. Mana shu yerda aniq mana shu joyiga otinglar. O'shanda o'xshaydi bolalar. Endi biz pik berishni o'rgatamiz. Bu pikda qanday qilamiz? Birinchi bo'lib mana bunday qilib, shunaqa yonga eklaydiganlar bor, yonga yoqqa eklaydiganlar o'shanda qilasizlar. Mana shunday yoqqa qilasizlar, otasizlar. Mana bunga o'tirasizlar, otasizlar. Bo'ldi, ish bitdi, xo'rlab olasizlar. Mana bolalar, Xo'rlab qo'yasiz, qaranglar. Masalan, mana bunday turibdimi? Mana shu yerga o'tirishingiz turib, bunday deysiz, bitta o't qo'yasiz. Bo'lmasa bunday qilib otaverasizlar. Farqi yo'q bolalar. Bir yugurib kelayotgan bo'lsangiz, mana shu yerda sheringiz o'tirgan bo'ladi. Mana shu yerda bunday otib qo'yishingiz mumkin. Mana shu yerda teshiklar bor. Mana shu yerda teshik bor. Mana shu yerda bunday otib qo'ysangiz bo'ldi. Ketdi bola. Xuddi shunaqa qilib o'ynasangiz yutasizlar. Aniq. Bola do'stingiz konteynerda orqasida turgan bo'lsa, mana shu yerdan sakrab, mana shu yerdan bunday sakrab turib otib qo'yishingiz mumkin. Endi keyingi pikka o'tamiz. Ya'ni keyingi faktga. Yana bitta tushganimiz bor. Bu tushganlarga qaraylik. O'ta Bo'ldi, shu bilan fishkamiz tugadi. Keyingisiga. Endi keyingi fishkamiz bu yerda ham mana shu yerga chiqib turib, anatda konteynerda orqasida turgan bo'lsa do'stingiz mana shu yerda nishonga olib turib, xo'rlab qo'yaverasizlar bolalar. Shunday ish qilsalaringiz chotki bo'ladi. Agar siz do'stingiz qayerdaligini bilmasangiz, mana bu yerda 10 ta mayda teshikchalarda qizil narsa turib turgan bo'ladi. Xuddi o'sha yerda do'stingiz turgan bo'ladi. Bu keyingi fishkamizga o'tamiz, lekin o'sha mayda fishkalardan otib bo'lmaydi. Mana shu yerdan otib bo'lmaydi, lekin ichkariga tegmaydi. Shuning uchun oddiy ko'rsangiz bo'ladi, keyin qattandir qiysa qilib otib qo'yishingiz mumkin. Agar bolalar do'stingiz uni konteyner orqasida turgan bo'lsa, lekin u sizni ko'rmagan bo'lsa, mashinaga turib bunday otib qo'yishingiz mumkin. Shunday qilib otib qo'ysangiz eng oson yo'li bo'ladi. Bu qisachilar uchun. O'nata turadi bolalar. O'sha yerda turib mashinaga qilib otib qo'yish mumkin. Mana hozir ko'rsataman, uni kelyaptimi? Hozir ko'rsataman. Mashinaga qilsa qilib turasiz, bunday otib qo'yasiz. Bo'ldi, xuddi shunday qilsangiz ham bo'ladi. Endi bolalar keyingi fishkaga o'tamiz. Bolalar do'stingiz uni joyida turgan bo'lsa, siz kallasiga hit berib, otib o'ldirib qo'yishingiz mumkin. Mana shu yerdan otib o'ldirib qo'ysangiz osonroq bo'ladi. Va qisachilar uchun eng nomeradiy faktlardan biri. Bo'ldi, ketdik. Endi keyingi fishkaga o'tamiz. Agar do'stingiz mana shu joyda kelayotgan bo'lsa, siz chatdan otib qo'yishingiz mumkin. Mana shunday qilib otib qo'yishingiz mumkin. Bo'ldi. Mana shunaqa joylardan otib qo'yishingiz mumkin. Bemalol va oson. Va qisachilik yo'llar. Qarochi bolalar, bilgan narsalarimizni o'rgatdik. Endi hamma narsani o'rgatib qo'yganimizdan keyin videoga ham o'z nihoyasiga yetdi. Obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Like kalla qo'yib, obunani urib pachag'ini chiqarib tashlaylar. Qarochi, bo'pti bolalar. hammaga xayr bolalar. Agar yana shuni seriya qo'ymasalaring, 10 ta daqiqada yana partiyaga fishkalar chiqaramiz, lekin katta rangda bo'ladi. Hammaga Qarochi katta rangda bo'lar ekan, tushunmay qolganlar. Bo'pti bolalar.